Qarang, birga bir joyi akalar hazillashyapman. Sizlar aka blokdan uyni ko'targansiz, tominiga kelganda plyus qolmay qoldimi? Men sizga usta haqqi xomashyosi ham yo'q ichida 18 ming so'mdan tom yopib beringni ustalar topib qo'ydim. Mana uyga kelganda, tomiga kelganda akalar 18 ming so'mdan 1 metrni yopib berishibdi. 504 kvadrat joyga 80 million so'mga usta haqqi xomashyosi ham yo'q ichida. 1 metrini, ya'ni 1 metr 18 ming, 36 ming qilib 2 metrga 36 ming bo'ladi. 1 kvadratda 150 ming so'mdan 250 ming so'mgacha. Mana shu ko'rib turgan joydan ham 504 kvadrat joyda 160 ming so'mdan 1 kvadratini yopib berishgan. Ustun tashalgani uchun agar ustunlar yo'q bo'ladigan bo'lsa 150 ming so'mdan eng arzonni yopib berishadi. 250 ming so'mgacha. Ya'ni listi qalin yupqaligiga qarab narxlar oshib boraveradi. Past akalarimiz nomerini qoldiramiz. Molxona, ochiq angar, yopiq angar, undan tashqari uyda tomlarni konteyner mahsulotdan yopib turmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoda o'sha tom yopib turmoqchi bo'lgan do'stingizga jo'natib, eng arzonlar ustalar topib qo'ydim. Undan tashqari O'zbekistonda 12 to'ladigan narxlar umuman o'zgarmas ekan. Aytib o'tganimdek, metr 18 mingdan 20 ming so'mgacha, kvadratda 150 mingdan 250 ming so'mgacha. Usta haqqi xomashyosi ham yo'q ichida bo'ladi, aloqaga chiqaverasizlar.